Yoshlar uchun imkoniyatlar bizning eng katta kuchimiz. Shuningdek, Konstitutsiyamizning 5-bob 41-moddasida yoshlar ilm, fan va jamiyatda faol ishtirok eta olishlari mumkin deb yozilgan. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 5-bob 39-moddasida keltirilgandek, har bir inson so'z, fikr, axborot va e'tiqod erkinligiga ega. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 9-bob 50-moddasida keltirilgani kabi, har kim ta'lim olish huquqiga ega. Ta'lim bu bizning huquqimiz va bu huquq bizning kelajagimizdir. Stift universiteti barcha o'zbekistonliklarni O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 33 yilligi bilan tabriklaydi. Konstitutsiya bizni birlashtiradi.